Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Navbatdagi videomuzda biz siz bilan tizimda ta'lim tizimimizda xonalar, binolar joylarini qo'yishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun yana o'sha oldingi admin panelimizga o'tamiz va bu yerda ma'lumotnomalar degan mana bu joyda binolar, xonalar va joylarga e'tibor qilamiz. Demak, biz hozirgi darsimizda binolar va u binoning ichida turli fan kabinetlar, sport zallari, kompyuter xonalarini qo'shishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun dastlab binolarga kiramiz va mana bu yerda asosiy bino bizning maktabimizda qo'shilgan turibdi. Bino qo'shishni bossak, yangi bino qo'shish imkoniyati paydo bo'ladi. Mana qo'shdik. Bino nomi. Aytaylik, bizning maktabimizda hozirda yangi bino qurilgan. Shuni yozib qo'yaylik. New bino. Endi ixtiyoriy, demak, qanday nomlash ixtiyorimizda. Yangi qurilgan bino deb nomlab qo'ydik. Ta'rifiga aytaylik, 2021-yili qurilib ishga tushirilgan bino. Yaratish tugmasini bosdik. Mana shu bino yaratildi. Agar bu bizga kerak emas bo'lsa, mana binoni o'chiring tugmasini bosish orqali buni biz o'chirishimiz ham mumkin. Endi yana boshqaruvga qaytamiz. Bino yaratildi. Endi xona va joylar yaratishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun xuddi shu ma'lumotnomalar to'plamidagi 3-chi buyruq xonalar va joylar buyrug'ini tanlaymiz. Mana bu yerda hozirgi kunda bizning maktabimizda mavjud bo'lgan, ya'ni men oldinroq yaratib qo'ygan xona va joylar ko'rinib turibdi. Xo'p, agar sizda bular bo'lmasa, demak, bularni siz qo'shib chiqishingiz kerak. Nima uchun bular bizga kerak? Aytaylik, ingliz tili fanini o'qituvchilar sinfni o'zida, o'sha sinfni o'zida emas, o'zining kabinetida o'tadi, jismoniy tarbiya sport zalida o'tiladi va hokazo, texnologiya, informatika kabi laboratoriyalar, xonalar, sport zallariga o'tiladi. O'shalarni dars jadvalini tayyorlayotgan vaqtimizda kiritishimiz uchun bu kerak bo'ladi. Va mana bu yerda chap tomonda e'tibor qiladigan bo'lsak, barchasi bu yerda ko'rinib turibdi. Asosiy binoni tanlaganimizda, asosiy binoda bular barchasi joylashgan. New binoni tanlaganimizda, new binoning ichida hech qanday xona mavjud emas. Endi keling, biz shu new binoning ichida u yangi qurilayotgan binomiz asosan informatika va axborot texnologiyaga ixtisoslashgan maktab bo'lganligimiz sababli qurilyapti. Bu yerda o'sha informatika kompyuter xonalari bo'ladi. Buning uchun joy qo'shish buyrug'ini tanlaymiz. Mana yuqorida o'ng tomonda turibdi. Joy qo'shish raqami yoki nomini kiriting deyilyapti. Aytaylik, bizni hozir kompyuter xonamiz mavjud. U birinchi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi informatika va AT axborot texnologiyalari xonasi. Bunisiga ham xuddi shu narsani o'zini yoki kengaytirilganroq variantda yozishimiz mumkin. Xo'p, ana endi bu yerda kabinet binoni tanlaydigan joyida mana bizni binolarimiz ko'rinib turibdi. Asosiy bino bu bizni oldingi binomiz, new bino biz yangi yuqorida kiritgan binomiz. Demak, yangi informatika, ikkinchi informatika xonamiz new binoda joylashgan. Shuning uchun shuni tanlaymiz. Qavat, ikkinchi qavatda joylashgan bu yerda. Ilovaga yana qandaydir ma'lumotlarni kiritishimiz mumkin. Va yaratish tugmasini bosamiz. Mana o'sha new binoning tarkibida ikkinchi informatika xonasi yaratilganini ko'rishimiz mumkin. Yana aytaylik, u yerda robototexnika xonasi ham bo'lishi nazarda tutilmoqda. Raqam yoki nomi robototexnika. Xo'p, to'liq nomi, buni kopirovat qilamiz, keyin qo'yamizda xonasi. Xuddi shunday binoni tanlash joyida
Lübino'nu tanlayımız. Kavat o hem ikinci kavatta. Aytaylik ilovasiga ham nimadir yozishimiz yoki yozmasligimiz mumkin. Yaratish tugmasini bosamiz. Mana xuddi shunday tarzda siz o'zingizni maktabingizdagi sport zallar, texnologiya xonalari, fizika, kimyo laboratoriyalari, ingliz tili xonalari, kompyuter, informatika, axborot texnologiyalari xonalari va xulos mavjud bo'lgan barcha xona va joylarni xuddi shunday tarzda qo'shib chiqishingiz kerak bo'ladi.